Hop, kecha akamizga bitta savol bergan ekanlar. Shu savol bo'yicha ozgincha tushuncha bermoqchiman. Savolni birinchi o'qib beraman. Menimcha bu savol, bu narsa ko'pchilikni qiynasa kerak va shuning uchun bitta qilib hammaga javob beraman va o'zi uchun kim qanaqa xohlasa xulosa chiqarib oladi. Hop. Javlonbek, ya'ni abadiy gruppamizda Javlonbek degan bolamiz menga yozyaptilar, aytyaptilar. Siz o'rgatayotgan любой sistemangizda men asosan korobka EJ bo'yicha ishlayman. Shu zonalarga kelganida ba'zida 10 punkt yuradi, ba'zida 100 punkt yuradi. Lekin men bilmayman qaysi paytda tipi uzoq ushlashni. Ba'zida 10 punkt yurib stop yoki bayimni olib ketadi. Keyin risk kontrol yo'q. Chunki balans kichik. Shunga razgon qilib qo'yaman. Razgon kelganida zonaga kelganida bitta lot emas, kichik lot ko'pgina ochaman. Minus qilib qo'ysam azartga berilib ketaman. Shu narsani to'g'rilay olmayapman. Shu pulim tugasa, keyin chiqaman, bo'lmasa oxirigacha. Pulimgacha savdo qilaman. Psixologiyani o'rgata olmayapman. Stopni qabul qila olmayapman. Shu bitta xato takrorlanib kelyapti. 1 yildan beri keyin overtrade juda ko'p qilaman. Rahmat javobingiz uchun ustoz, sizni hurmat qilaman va albatta havas qilaman sizni darajangizga chiqishga. Xo'p. Birinchi savolga yechim beraman. Ya'ni birinchi bularning savollarining ichida bitta joyi bor, ya'ni aytayaptilarki 1 yildan beri savdo qilib kelaman deydi. Kelinglar shu primeri, ya'ni bu akamizning primerida emas, men o'zimning primerimni olaman. Men sohaga 2018-yil sohaga kirib kelganman. Sohaga kirish. Tasavvur qiling, sohadan, endi qarang, sohadan pul olish qachon boshlandi? 2023. Ya'ni почти 5 yil umr, har xil ustozlarda o'qishga, ya'ni menda ko'pchilik biladi 14 tacha ustozim bor. Ko'p, ular ko'p. Putrediera bor, malayzali Paul Xox bor, Paul Hiz bor, Aziz Xalikov bor, Gerchik bor, Maksim Kovalyovskiy bor, Phantom Trade bor. Ya'ni ko'p, juda ko'p ularning soni. Lekin afsuski shuncha ustozda o'qigan taqdirda ham 5 yil umr ketdi. Qarang, 5 yil umr ketdi. Bu 5 yil ichida juda ko'p soatlar, juda ko'p mehnatlar, juda ko'p siqilishlar, xuddi sizga o'xshagan yutqazishlar. Endi yilingizda siz bilan tushunib oldik. Ya'ni hammaga Alloh taolo har xil yil beradi, ya'ni har xil vaqt beradi. Kimgadir 5 yilda beradi, kimgadir 2 yilda, kimgadir 1 oyda, kimgadir aytaylik 5 oyda, kimgadir 10 yilda beradi. Bu narsani siz hal qilmaysiz. Ya'ni men natijaga chiqishim uchun nima qilishim kerak degan narsani bu narsaga banda javob bera olmaydi. Ya'ni bu savol albatta qayerda, ya'ni tepada. Shuning uchun bu narsaga yechim sizda bitta dona. Ya'ni bu narsaga yechim siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi? Sabr. Ya'ni toki bozorni mohiyatini tushunib olguningizcha sabr qilish. Endi ikkinchi savol overtrade haqida, ya'ni ko'p trade qilish. Bu narsa почти 90% traderda bor. Ya'ni bizani O'zbekistondagi 90% traderda bor. Ya'ni trade qilmasa kasal bo'lib qoladi. Ya'ni qo'li faqat обязательно trade'da alhamdulillah. Qo'li обязательно trade'da, qo'li обязательно nimada bo'lish kerak? Savdoda bo'lish kerak. Yo'q. Agar qaysi bir inson kuniga bitta pozitsiyaga o'rgansa, ya'ni bitta pozitsiya, tepa yokida stop, farqi yo'q. Kuniga bitta trade bilan va bir xil lot bilan va bir xil prosta foiz bilan ishlaydigan bo'lsa,
Ishonavering, siz xohlaysizmi, xohlamaysizmi, foydada chiqasiz. Agar setapingiz tizimli bo'lsa, setapingiz risklari hisoblangan bo'lsa va siz sistemangizdan chiqmagan holatdagina savdo qilsangiz. Aytaylik, shunaqa insonlar bor. Mana shu yerda zonasida biladi, что bozor mana shu yerga kelib ketish kerak, biladi. Lekin bilasizmi, odamlar nima qiladi? Savdoni mana bu joydan ochadi, mana bu joydan ochadi, mana bu joydan ochadi va mana bu joyda oxirida ochadi. Endi o'zingizga savol bering, bozor mana shu joyga kelguncha aytaylik 10 punktli, 5 punktli harakati bo'ladi. Bozor mana bu joyga kelganda, mana shu zonaga kelganda sizni mana bundoq qilib yechib ketadi. Lekin mana shu zona atrofotga qiladi. Sizni xatoyingiz shundaki, siz bozorda, ya'ni zonalarga kelmasdan turib pozitsiyaga kirishingiz, ya'ni pozitsiyaga harakat qilishingiz. Hozir bozor ketib qoladi, mansiz foyda qilib yuboradi, mansiz ketib qoladi degan o'sha o'y hayollaringiz sizni faqat va faqat nima qiladi? Botqoqlikka olib boradi. Endi har doim o'zingizning sistemangizga ishonchingiz bo'lsin, har doim. Agar sistemangizga ishonchingiz bo'lmasa, nima qilib savdo qilib yuribsiz? Lutcha bozordan chiqing. Umuman savdo qilmang, agar sizda o'zingizga o'zingiz ishonch bo'lmasa. Siz aytasizki, oxirgi pulim va mana shu pulim tugasa chiqaman. Endi bitta savol. Xo'p, 1 yil umringiz ketdi, bu sohadan chiqdingiz. Bo'ldimi? Achinmaysizmi? Achinmasangiz lutcha sohadan chiqing. Agar yo'qotayotgan bo'lsangiz, ya'ni sabr qila olmasangiz, pul yo'qotishga tayyor bo'lmasangiz. Men даже 8 yillik trader bo'lib turib, men даже qachon осознат qilganman, ya'ni stopni qabul qilishni boshlaganimda осознат qilganman, что bu soha faqat foydadan iborat emas, ya'ni yutqizishlardan ham iborat. Ko'pchilik taslim bo'laveradi-da, mana aytaylik, o'ziga o'zi va'da beradi-da, kuniga bitta pozitsiya olaman deydi-da, qaranglar. Birinchi kun stop, ikkinchi kuni ham yana sell, uchinchi kuni ham yana sell, to'rtinchi kuni ham yana sell bo'ladi-da. Bo'ldi, sistema ishlamas ekan deydi. Sistema ishlamas ekan deydi. Lekin hech qachon kamida 1 oy harakat sabr qilib ko'rmaydi. Sabr qilib ko'rmaydi. Просто 5-6 tasi o'xshamasa bo'ldi, tamom. O'xshamasa ekan, ham bo'lmasa ekan. Ya'ni o'zi umuman odamzodning hayoti mana bunaqa narsadan iborat-da, mana o'syapti, tushyapti, yana tushyapti, lekin yana o'syapti. Tushyapsizmi? E'tibor bering, hammaning hayotida nima bor? Yiqilish bor. Mana, yiqilish bor. Globalniy yiqilish bor. Ya'ni aytaylik, qisqa yiqilish bor. Lekin eng qizig'i hammaning hayotida yiqilish bor. Nimaga mana shu insonlar foydaga chiqa olmaydi? Sababi ular bilmaydi. Ular даже o'ylab ham ko'rmaydi. Ular prosta harakat qilib ko'rsa bu narsani ko'radi. 4-kun tepa, 5-kun tepa, 6-kuni, например, sell, 7-kuni, например, tepa, 8-kuni tepa, 9-kuni tepa bo'lish ehtimoli bormi? Bor. Lekin mana shu 4-chi, 5-chi, 6-chi, 7-chi, 8-chi, 9-chi kunga hech qachon hech kim o'tmaydi. Sabab bitta. Ya'ni ularning sabrsizligi, ularning xatolari. Oddiy holat tushuntirib beraman. Mana menda signal kanal bor. Signal kanal emas, ya'ni abadiy gruppa uchun live trade ochganman. Mani referalkamdan o'tishadi va men bilan stabil savdo qilishadi. Eng qizig'i, biza bir kunda bitta tepaga ishlaymiz. Bo'ldi. Aytaylik, men depozitim $10,000 bo'lsa, $10,000, men kuniga $100 ishlayman deb chiqib ketaman. Va hamma shu depozitga nisbatan o'ziga foiz qo'ygan. O'sha foiz bo'yicha ishlaymiz. Даже mana gruppalar ko'rganmiz, bir kunning ichida 5 ta, 4 ta signal beradi. Signal. Endi tasavvur qiling, mana shu 4 ta 5 tadan gap so'z yo'q, 4 tasi o'xshasin, o'xshadi 4 tasi. Tasavvur qiling, 4 ta tepa. 5-chi anaqada bitta sell olyapti. Odamlar nima qiladi bilasizlarmi? Mana shu 5-chi chastida sabrsiz insonlar, ya'ni hozirgi bizani Javlonbekka o'xshagan do'stimiz 5-chi, ya'ni signalda barcha pulini yo'qotadi.
ya'ni overtrade'da. Chunki unda maqsad yo'q. Maqsad deganda, ya'ni pul uchun maqsad. Aytaylik, kimnidir 100 ming depoziti bor, 100 ming depoziti bor, o'ylaydi 100 ming depozitga qo'pol bo'lsa ham aytaman, daxuya pul qilsa bo'ladi deb o'ylaydi. Nimaga o'ylab ko'rmaydi? 100 ming uchun kuniga 1000 ishlik bo'ldi, yetadi. Yoki ya 1000 emas, riskni ham past qildingizda 500 kuniga ishlik. Okalar, qo'pol qilib aytganda, siz 20 kun, ya'ni 24 kun o'sha oyda savdo kuni bo'lsa, o'sha 24 emas, 20 kunini hisoblang, 20 kuni. 20 kunida foydada chiqsangiz ham mana bunaqa pul bo'lyapti-da sizga oyga. Bunga qo'pol qilib aytganda, prям pipet mazza qilib bersa bo'ladi-ku. Men hozirgi holatda mana shu depozitda o'zimni nafsimni, boshqasini hammasini kontrol qilish uchun mana shuni ishlayman, har kuni chiqib ketaman. Hozirgi paytda 4-oy ketyapti. Har oy yo'q deganda mana shu holat chiqib keladi. Ideya bo'limi ochilganiga endi 2 hafta bo'ldi va biz bir haftani prosta test holatida o'tkazdik. Ikkinchi haftamizni stabil trade. Bo'ldi. Kuniga bitta tepani olamiz, bo'ldi, men boshqa signal bermayman. Bitta tepani olamiz, bo'ldi, boshqa signal bermayman. Bo'ldi. Hamma dam oladi. Kim savdo qilsa, savdo qilaveradi, o'zi xatosini tushunib yetadi. Qachonki mana biz bir haftadan beri stabilni ketayotgan bo'lsak, уже o'zi savdo qilib yo'qotayotgan bola o'ziga o'zi aytadi. Va to'xta deydi, 4 haftadan beri deydi, bolalar stabilni ishlayotgan bolalar menimcha pul qilib qo'yibdi deydi. Kimdir $200 qilib qo'yibdi, voy, kimdir $5000 qilib qo'yibdi. Men nima qilaman? Kuniga har kuni savdoga kirib, kimdir signaldan foydalanib, undan ko'ra stabilni ishli. Mana shuni o'zi menga oyga pul beradi va meni o'zim qo'ygan mana shu depozitimni nima qiladi? Risksiz qiladi. Risksiz holatga olib keladi. Ya'ni siz stabilni trade'dasiz. Hech qanaqa over trade yoki ko'p trade qilish yoki sabrsizlik yoki ochko'zlik, azart degan narsa bo'lmaydi. Nimaga bo'lmaydi buni ichida bilasizmi? Sababi sizda tizim bor. Mana shu hammasi tizim sizda. Ya'ni tizimlashtirib olgansiz. Risklaringizni tizimlashtirib olgansiz, signalingizni, ya'ni sistemangizni и так далее. Bu hammasi tizimlashtirilgan. Mana, ya'ni tizimdan chiqmasdan turib ishlash va tizimdan chiqmasdan turib, ya'ni profitni trader holatida yurish. Yo'q, bizni o'zbeklar hamma o'zini o'zi qiynaveradi. Hamma o'zini o'zi qiynaydi. Lekin hech o'ylanib ko'rmaydiki, что to'xta deydi. Mana bunaqa bitta ishlab ko'ray, bir oy men aytaylik trading uchun 1 yil umrimni ketkizdim baribir yoki 2 yil, kimdir 4 yil umrimni ketkizdim. Hayotimni bunaqa bir oy ishlab ko'rmaganman, ya'ni bir xil holatda, ya'ni bir xil qilib ko'rgan, balki nimadir o'zgarar degan narsa hech kimning kallasiga kelmaydi. Hamma qo'pol qilib aytganda daxuya pul topgisi keladi. Shu daxuya pul topaman deb, ishoninglar, daxuya pulni slif qilib olasizlar. Mana shu dafiga pulni yo'q qilib olasizlar. Kimdir aytadi, "Yo, men kichkina minus qilyapman" deydi. Ishonavering, kuniga prosta $100, $200, $100, $200, $300 qilib ham qo'pol qilib aytganda, siz mana hozir oylik holatda mensimayapsiz, mana shu oylik holatda siz yo'q deganda $1000-2000 pul sarflab qo'yish, puli bori, har kuni savdo qilayotgani, o'zicha nimadir xohlamoqchi bo'lgan insonlar mana shu pullarni yo'qotib qo'yasiz eng qizig'i. Lekin bu xatoni haligacha priznavat qilmaysizlar. Stopni qabul qilishlik, ya'ni stopni qabul qilishim kerak degan narsani hech kim qabul qilmaydi. Yo'q, men faqat foydadagi trader bo'lishim kerak. Yo'qotmasdan turib foydadagi trader bo'la olmaysiz. Xohlaysizmi, siz xohlamaysizmi, trader bo'la olmaysiz. Nima? Nafs meni yaxshilikka olib keldi deb o'ylaysizmi? Yo'q. Meni ham dafiga pul yo'qotishimga sababchi bo'lgan bu nafs. Sizni nafsiz qilgin degan narsani qachonki qilishdan to'xtasangiz,
ana o'shandagina bu sohada foydadagi inson bo'lasiz. Ungacha siz foydadagi inson bo'lmaysiz. Siz faqat qisqa kunlarda topilgan katta foydalarga xursand bo'lib yurasiz, lekin eng qizig'i o'sha topgan foydalaringizni bir necha oylar ichida baribir yana bozorga qaytarib qo'yib qo'yasiz. Stabilniy trader har doim sizni depozitingizni bezopasит qiladi, sizni depozitingizni o'zida ushlab turadi, sizni depozitingizni har doim страховка holatida saqlaydi. Lekin bu narsani hech kim nima qilishni xohlamaydi, ya'ni tan olishni xohlamaydi. Shuning uchun o'zingizga, ya'ni mana shu sizga psixologически mana o'zimni hayotimdan o'tgan narsalarni aytib berdim. Bu hali gapiraman desam juda ham ko'p bu gap. Shuning uchun men yarim soat, 1 soatlab o'tkim kelmayapti bu mavzuni. Men sizga qisqa va lo'nda qilib tushuntirib berdim. Xohlasanglar qabul qilinglar, xohlasanglar qilmanglar, menga naplivat. Chunki men sizlarning hayotingizda men yashamayman. O'zingizlarning hayotingizda o'zingizlar yashaysizlar. Shuning uchun menga naplivat. Buni qabul qilasiz yoki yo'q. Kimdir buni hozir gapiryapti deydi. Kimdir zo'r to'g'ri gapirdi deydi. Mana shu narsani men qilaman deydi. Kimdir aytadi, nafik deydi, nima o'rgatyapti, nima tushuntiryapti deydi. Bir kun men javob beraman. O'sha nafik degan insonlar bir kun qachondir mana shu sohada oxirigacha yetib ola olsangiz, avvalambor Alloh sizlarga kuch-quvvat bersin, sizlarga sabr bersin va ishinglarning barakasini bersin avvalambor. Lekin vudruk mana shu sohada oxirigacha yeta olsangiz, o'sha payt aytasiz. Mana shu inson mana shu narsani aytgandi. O'sha payt qilganimda balki hozirgi kelgan, ya'ni aytaylik, urovingimga tezroq chiqishim mumkin edi. Ya'ni nafsimni jilovlay olib tezroq chiqishim mumkin edi degan savolni bir kun o'zingizlarga berasizlar. O'sha payt afsuslanib qolmasanglar bo'ladi. Hammaga assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Charchamanglar.